markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 3 sentyabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15.0 so'mga ko'tarilib bir aqsh dollari 12640 so'm tashkil etdi bundan ko'rinadiki 100 aqsh dollari bir million ikki so'mga teng bo'ldi yevro kursi esa 2 so'mga ko'tarilib 1 yevro 14800 so'm tashkil etdi bundan ko'rinadiki 100 yevro bir million to'rt ikki so'mga teng bo'ldi rossiya rubl kursi esa 0.22 so'mga ko'tarilib 1 rossiya rubli 138 so'm tashkil etdi bundan ko'rinadiki 1000 rossiya rubli 138330 so'mga teng bo'ldi eslatib o'tamiz har kunlik dollar yevro va rubl kurslarini kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib borishda davom eting e'tiboringiz uchun kattakon rahmat